Qo'ysang-chi, men uni yaxshi ko'raman, bo'ldimi? Meni sharmanda qilyapsan. Sevgan qizi bormikin? Yo'q. Qanday qizlar yoqadi? Bilmasam. Shiminxa. Ha, begunoh va soddagina degan. Ajoyib. Yaxshi ko'rgan filmi qaysi? Armageddon. Oh, meniki ham Armageddon. Qaysi sohada o'qimoqchi? Jurnalistika, teatr va kino. Teatr va kino. Kelishgan yuzidan foydalanib, mashhur aktyor bo'lmoqchimi? Yo'q. Shunchaki kamera bilan ishlashni yaxshi ko'raman. Kamera bilan ishlashni yoqtiradi. Voy, men sen haqingda so'ramadim. Hyunjinni nazarda tutgandim.